Sasha aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oy, qo'lam temir bo'lib ketdi-ya? Muhim yuragim temirman men. Anaqa vaqtingiz bormi? Ish bor edi. Ugam vaqt yo'q. Bir haftadan keyin xabar olaman. Ana bor edi, yana beradigan joyda. Yamab, men yam emayman, ukam, asorga qilaman. Sasha aka, buningiz yurmasa kerak, chang bosib ketdi, yura qoling, ketdi manikida ketamiz. Bir chekiga. Sekin, sekin qizishmay yuring. Bu menga qara qadrligim bilasanmi? Cho'chib ketdinglar. Eshitmaydilar. Va ketdi. Hamda qilib ugolni olib kelasan, uchtadan. Yana turib olib kelasan. Yo, qaray, menga bitta ma'mur svarka qilib, tomini olib bersangiz bo'ldi edi, shunga chaqiruvdim. Ha, bo'lmadi. Ha. Endi profnasil olib kelasan. Nimaga profnasil kerak bo'ladi? Sashaga ular emas, ma'mur svarka qilib chiqish kerak edi. Bilaman. Xolasang suzu qilib beraman. Voy, qilsa bo'ladimi? Voy, soqqasiga chidasang fura ham qilib beraman. Yo'q. Rossiyaga qatnab yuraversan, Sashaga endi qilaverasan. Charchamaysizmi? Men choydan iching. Sashaga choy ichmaydi ertalabdan. Choy deb jonga tegib ketdik. Sashaga o'zim kelgan narsasi bor. Ha, yo'q. Bor deymi? Ha, ona mana gangadan shunday tushganda o'ng qo'limda inside A deb yozilgan joy turibman shu. Bildim. Ulug'bek ham yoningdami? Yonimda. Voy, shu safargina bormay tura qolsa bo'ladi ku shu yoningda. O'zing kirib chiq. Qop tura olasanmi shu yerda? Bo'ldi, qop turar ekan. O'zim ko'rib chiqaman. Menga qara. Telefonni qo'yib qo'ymagin. Eshitib turaman. Assalomu alaykum. Sizga qanaqa yordam bera olaman? Ma'lumot kerak ekan bizga. Biz Ukrainaning Xarkov shahrida 8 ta universitet bilan 8 yil davomida qonuniy shartnoma olib boramiz. Bizani boshqa konsalting firmalardan ustunli tomonimiz aviatsionniy universitetga o'qishga olib kirib qo'yamiz. Kirish shartlari imtihonsiz, kontrakt asosida. Bo'l, qolgan mana bitta qo'yamiz, bo'l. Bo'ldi, ona aytgan qizingizni ko'rib chiqdim. Qolganini kechqurun uyda gaplashib ola qolinglar. Ha. Jigar, uchrashuving qattiqdi sana? Tipga oldi. Men ham borishim kerakmi? Qattamilding. Qonga qon. Jonga jon. Faqat xotinni? Boshqa qolamiz. Ketdi sen. Bu bola. Qanaro. Men bir qanaro. Bor top kelasa aro. Aro top kelasa menga hozir. Beadab deng. Boshlarga otmang g'amni. Aka. Amakilar iltimos. Bitta 50 qo'yib bering. Asal yomon buzilib ketdi, bori. Bo'l. Bo'l, qo'y, aka.